Eko Agro Capital korxonasi to'liq ratsion asosida tayyorlangan granula yem mahsulotlarini tuxum yo'nalishida boqilayotgan tovuqlar uchun, go'sht yo'nalishida boqilayotgan broiler jo'jalari uchun, qoramollar uchun ishlab chiqaradi. Korxonamiz tomonidan ishlab chiqarilayotgan granula yem mahsulotlari zarur ozuqa moddalari bilan ta'minlangan, maxsus va me'yoriy ratsion asosida tanlangan bo'lib, quyidagi vazifalarni, ya'ni tuxum yetishtirishda yuqori samaradorlikda tuxum olishni ta'minlashga, broiler jo'jalari va tuxum yetishtiradigan tovuqlarni yuqori darajada xavfsiz ta'minlashga va samarali go'sht olishni ta'minlashga, me'yoriy ozuqalar bilan ta'minlangan sifatli granula yem mahsulotlari ishlab chiqarish samaradorligini oshirishga, shuning hisobiga yem xarajatlari tannarxini kamaytirishga, veterinariya preparatlarini ishlatishni kamaytirishga yo'naltirilgan. Xususan, broiler jo'jalari boqishda me'yoriy va to'liq ratsionli boshlang'ich jo'ja davri, o'sish davri va yakuniy davrlari uchun tayyor granulali yemlar, broiler uchun konsentratlar, tuxum yo'nalishida boqilayotgan jo'jalar uchun 4 xildagi tayyor granula yemlari va konsentratlar, tuxum yo'nalishida boqilayotgan tovuqlar uchun 3 xildagi tayyor granula yemlari va konsentratlar, sut va go'sht yo'nalishida boqilayotgan qoramollarga to'liq va ratsion balans asosida tayyorlangan 3 xil turdagi tayyor granula yem mahsulotlari ishlab chiqariladi. Yem mahsulotlarini sotib olish uchun to'lovlar xaridorlar tanlagan usulda amalga oshiriladi. Hamkorlarimizga veterinariya xizmatlarini ko'rsatish va konsentratli yemlar tayyorlash bo'yicha maslahatlar bepul beriladi. Bizning manzil: Beruniy tumani, Eski broiler fabrikasi hududida. Telefonlar 99 502 0800 97 364 04 64.